Obunachilar, Nexia burada iş qiboqlar. Marhamat. Juda ham ajoyib sostenada luklarigacha bor. Nexia bir iş qiboqlari. Bemalol mashinani ko'rishlaringiz mumkin. Avlat. Lasetti dinal, Lavul. Prezid 5000. Luklar nima deyapti, marhamat. Bu yoqda. Ko'rishlaringiz. Pas 80 dan tepasida endi xudo xolasa. Variant darajani bera olamiz. Nalichka. Davom etamiz obunachilar. 2000-yil Nexia 1 bilan qo'ldan kelgancha ko'rsatib ketaveramiz. Jiddiy qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqangi Bindex tabletka sirop tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar, gijjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushet Sadoviy 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli obunachilar. Sardorbek o'z YouTube kanalida ajoyib videorolikda ko'rishib turibmiz. 18-iyun haftaning yakshanba kuni bilan Qarshi mashina bozoriga yetib kelganmiz obunachilar. Nexia 1 ishqi bozori uchun, Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun alohida bir chiroyli qism qilib, Qarshi mashina bozoridan Nexia 1 narxlari qanaqa? Xullas, kimdir yili balandrog'ini, kimdir 2000 dan pastini pul yengillaridan so'raydi. Qo'ldan kelgancha egasi ruxsat berganlardan ko'rsatib bir qism tushirishga harakat qilamiz. Videomiz ostiga bir donagan like qoldiringlar, kommentariya izohlarda xato kamchiliklar, o'z fikrlaringiz hamma-hammasini yozishlaringiz mumkin. Videorolikimizni boshlaymiz. Bitta like, kommentariya, kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Bizni 70-80% odam best podpiska obunasi kuzatmoqda ekan. Ekranda o'ng tomonda qizil rangdagi podpisasi turibdi. Ana shuni bosib qo'llab turinglar. Xullas, Qarshidan Nexia 1 ishqi bozori uchun ajoyib videorolik boshlanadigan bo'ladi. Obunachilar, Nexia 1 da ishqi bozori. Marhamat. Juda ham ajoyib sostenada luklarigacha bor. Donusda 1.5 ta bor. Donus 1.5. Luks so'nggi pozitsiya deymiz, konteyner gidravlik. Ishlaydimi konteynerlar aka? Ishlaydi, marhamat. Metan 4-chi pokoleniya. Marhamat. Qarshi mashinaga qancha? Qanchamigina? Xo'p, metan 1.5 2007-yil. Hozir 1 kun. Kraska toza tekshirib ko'rib a? Bemalol ko'rishaversin. Marhamat, Nexia 1 ishqi bozori. Bemalol mashinani ko'rishlaringiz mumkin. Bunaqasi kamdan kam chiqadi, juda ham. Xo'p. 65 ta. 2 holat. Lasetti dinal, Lavul. Prezid 5000. Luklar nima deyapti, marhamat. Bu yoqda. Ko'rishlaringiz mumkin. Ko'ringlar obunachilarimiz. Orqalab qancha deyapti ekan buni? So'ramadik aka, egasi oldinda. Kraska top toza deyilmoqda. Qancha so'rayapmiz akalar buning narxini? 90 savdo puli. 90? Javob bor. Xo'p, berilmagan narxi. 80 ga sotmagansiz. 90 past 80 dan tepasida endi xudo xolasa. Variant darajani bera olamizmi? Nalich, qayerdik mashina? 97. Kosonni mashinasi. Nomer berib qo'ying. 91lik. 91lik. 945. 745. 7000. Akalar, marhamat, nomerni olib qo'ydik. Nexia 1 ishqi bozori bo'lsa, bemalol ko'rishingiz mumkin. Eksklyuziv variantidan Nexia 1. Xullas, nomerni olib qo'ydik ekanmiz. Nechidik boshliq yilini? Xo'p, Nexia 1 98 dedikmi? Xo'p, 1998-yil Nexia 1 Sonus bilan boshlaymiz akalar. Xo'p, ekonomichni Sonus motor, gidravlikasi bor, 5 konditsioner. Gazi bor, gazi propan adashmasam. Xo'p.
Простой салон, здина, ризм, полик. İşte yurttu bir Nexia var. Nexia kitabına koyduğun 94 bin prabigi. Merhamet, koruyular. Nexia bir soragan obunachilarimiz uchun. Videomiz ostiga bitta like qoldirish mumkin. Kanalimizda mehmonlar bo'lsa obuna olib qo'ysa, gazib rahmat. Trasyas qanday ekan mashina buni? Suyaga. Qayerdagi mashina? Qarshiniki. Qancha so'rayapmiz akajon? 40 kami bor. Bitmagani qanaqa bo'ldi? So'rashaveradi ya. Variant o'zini variant qanaqa gaplashamiz? Nalicha faqat dokumentlar? Joyda. Nomer berib qo'yasizmi? Qartamiz. Xo'p. Ko'ringlar akalar, 40 million kami bor, yana so'rashaveradi yana. Nomer bermadilar akamiz. Xullas, biz davom etib ko'rsataveramiz. Nexia bir qatorda. Xo'p, bunachilar davom etamiz. 2005-yil navbatdagi Nexia 1 Donus 1.5. Ko'ringlar, qo'ldan kelgancha akalarimizdan ma'lumotlarni olib ko'rsataveramiz. Xo'p, 2005-yil 1.5 Donus. 5 konditsioner ekanda bu, gidravlikasi bor ekan. Metan nechtalik akajon? 100 talik metan. Motor hadoy qanaqa? Moyi meni motorlar zo'r. Qayerdagi mashina akajon? Qarshi eski shaharning mashinasi. Marhamat, Nexia 1. Harajat yo'q, xudo xolasa. Tirikchilik, dehqonchilik qanaqa sizda akajon? Dehqonchilik xudo xolasa. Sizlar 271 ming tablo bo'libdi. Sizning holati poli krizlar bo'lgan. Obshipkalar. Suyak kraska qanaqa boshliq? Arqa oldi, suyaklar butun xudo xolasa. Tekshirib bemalolarni ko'rib orqalar butun ko'rish ursa ustasi bilan. Kraska nechidir foiz deymiz, qanaqa deymiz, detal? 10% 15% 10-15% kraska qaysidir detal yechilib alishib? Yo'q, yo'naqa bo'lmagan. Bemalol tekshirib ko'rish ursa ustasidan olib kelib ko'radi. Qanchaga sotmaysiz buni es shaharga o'ziga endi? Tanish bilan so'ragandi. 47 ga sotmadingiz. Qancha bo'lib ketadi? 51 bo'lsa beraman. 50 dan past narx gaplashaveramiz-a? 50 dan. Gaplashamiz. Variant o'zini varta qanaqa gaplashamiz aka? Farqi yo'q, qanday bo'lsa. Xo'p, variantga qarang. 3000, 2000 puli bor. 6 oyga ustida bo'ladimi? Ustiga bir nima qo'shadi endi baribir. Shunday bo'ladi. Gaplashamiz-a? Nomer berib qo'ying. 90lik. 90lik. 517. 517. 86 85. 86 85. Rahmat charchamang. Obunachilar ko'ringlar, variantga teng bo'l qidirganlar bo'lsa, akamiz bilan har qanaqasiga kelishsa bo'lar ekan. Nomerni olib qo'ydik, ekranda nomerlar. Xullas qiziqqanlar bo'lsa ko'ringlar. Davom etamiz qarshi mashina bozoridan. Qancha yil akajon? 2004. Obunachilar, navbatdagi 2004-yil Nexia 1 biz bilan davom etib ko'rsataveramiz qo'ldan kelgancha. Xo'p. 4 ta pashka bo'lin taqibsiz bunga xudo xolasa. Ekonomik sonos motor turibdi. Prostoy. Metani bor. Marhamat, ko'ringlar. Qanaqa motor hadoylar holati? Yaxshi. Mana metan balon nechtalik? Metan balon 80mi, 100mi? Prostoy salon turibdi. Sizning holatlari 327 ming tablosi ko'rsatmoqda. Nexia 1 ish qimovozlari. Marhamat. Mashina qayerdagi boshliq? Qarshini mashinasi. Kraskadan gapiring. Nechidir foizmi, qaysidir detal aralashdimi, nima bo'lgan? Ishlar chirganmi, chozgan sepilgan. Zanglariga sepilgan deymiz. Yo'q. Nechi foiz deymiz endi shunda, taxminan. 10% 10-15 deb qo'yamiz. Qaysidir detal aralashib Yo'q. Udar. Yo'q. Tekshirib ko'rib bemalolar. Qancha so'rayapmiz boshliq? Bahosi. 68. 68 million kami bor-a? Kelishamiz. Bermaganingizdan gapiring. Bermaganmiz. 62 qildi. 62 ga yo'qmi? 62 yarim ham bo'ldimi? Ha. Endi undan pastiga so'raganing foydasi yo'qdir, ha, baribir. Tepasi. Variant ajdani barta qanaqa? Naqd. Naqd nomer berib qo'ying. 97 97'lik 215 72 57 rahmat charchamang. Obunachilar ko'rib olasizlar, nomerni olib qo'ydik. Nexia 1 ishqi bozori uchun biz davom etamiz qo'ldan kelgancha.
Obunachilar, pulingiroqdan so'raganlar uchun 1998-yil Nexia 1 bilan davom etamiz. Qo'ldan kelgancha akamizdan ma'lumotlarini olib ko'rsatamiz. Ekonomik nisonimiz motor turibdi. Xo'p, rul gidravlika bez konditsioner, asnovni metan gazi bu. Marhamat, qo'ldan kelgancha ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p. Qanaqa ajoyib motor hadovoylar holati. 4 ta bolan yangi qilgan, hadovoysi yo'q. 4 ta pachka bolan hadovoylar yaxshi. Motor nima yemaydi xolasa? Endi 1 yil bo'ldi lekin. Aka, hali hozir deydi lekin. Haydayursiz xullas ha? Xullas, qayerdagi mashin? Qarshi tuman. Qarshi tumanning mashinasi. Ko'radi, mashina nima qilib kelsa endi puli, hamma narsa puliga nisbatan olinadi. Kraskani qanaqa deymiz? Foizmi, detalmi, udarmi? Yo'q, faqat oldidan o'zgina udar ekan, atak lanjirolimiz butun. Qayoqdan, mana shu tarafmi? Ko'rsin xullas bemalolar. Qani so'raymiz bu narxini? Kredit aytib 45 qilib beramiz. 45 dan kami bor, so'rashaversin ha. Ha. Bitmagan narx qanaqa bo'ldi? Tanish bilishmay qo'ni qo'shdimi? Variantga so'rayapti, lekin naqdga sotamiz. Naqdga. 40 dan past ketadimi aka, jo naqd pul bo'lsa? 40 dan past iloji yo'q ha. Marhamat. Ko'ringlar akalar. Nexia 1 ishqibozlariga. 40 atrofi shunaqa ekanda xullas. Nomer berib qo'ying. 90lik. 90lik? 716 96 99. 90lik 716 96 99. Rahmat, charchamayman. Ko'ringlar akalar, Nexia 1 so'raganlar. Nomerni olib qo'ydik. 40 atrof ketadi deyaptilar. 40 ta pastiga yo'q deyaptilar. Ko'ringlar marhamat. Davom etamiz akalar. 1997-yil Luxakanda bu konditsioner gidravlika. Hamma narsasi ishlaydi. Ishlaydi konditsionerlar hammasi. Gazopropan, tabletka balon qanaqasidan bu? Yo, kattasi. Balon. Qanaqa motor hadovoylar? Hadov. 100% javob. Ro'y yemaydimi? Xarajat yo'q ha, xudo xolasa. Bir xil. Qayerdagi boshqa mashina? Koson. Kosonning mashinasi. Holati marhamat. 327 000 km probeg. Tirikchilik dehqonchilik qanaqa sizda akajon? Dokumentlar joyida bo'ladi, xudo xolasa. Muammosiz. Tirikchilik deymoqchi, mana aytib eshitib sotaverish kerak nima? Kimdan aka? Mashina olish kerak. Kraska akajon. Kraska. Zanglar, zanglar ya. Hop. Qaysidir detal aralashib udarmi, qanaqa aytavering? Yo'q, uni aytmayman. Tekshirib ko'rib bemalolar ustasi bilan. Qancha yillargacha zavod turdi? Sotmaganingiz qancha bo'ldi buni, bermaganingiz? 52 yil bo'lmadi. 52 ni ko'rdimi? Past so'raganning foydasi yo'q. Naqdimi yo variantmi? Naqd. Naqd 52 ga sotmadingiz. Tepasi gaplashib o'ramiz. O'zi beramizmi variant, iloji yo'qmi? Variant yo'q. Nalich ekanda faqatgina. Kosonda deymi? Kosonning mashinasi. Nomer berib qo'ying. 99lik. 99lik 343 0988. 343 0988. Akalar ko'ringlar marhamat, nomerni olib qo'ydik. Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun marhamat. Davom etamiz obunachilar. 2000-yil Nexia 1 bilan qo'ldan kelgancha ko'rsatib ketaveramiz. Ekonomik nisonimiz motor turibdi. Bez konditsioner ekan, faqatgina gidravlikasi bor. Gazi propan. Marhamat. Qanaqa boshliq motor hadovoylari? Motor hadovoylari. Remontlari bo'ldi, xudo xolasa. 1.6 karab. 1.6 karabga qo'yilibdi, 278 000 km probegda. Saloni yaxshi, sostenada. Qayerdagi boshliq mashina? Qarshi. Qarshining mashinasi, kraskasi, foiz detal qanaqa deymiz? 30%. Xo'p, 30% deymiz, qaysidir detal olishyapmi? Qayerga sepilgan aytib o'tasiz? Olishmaydi, detal. Eshikcha marta sepilgan. Xo'p, eshik zanglariga deb qo'yamiz bo'lsa, detal hammasi o'ziniki alishmagan. Oldi orqa suyagi? Butun, xudo xolasa. Qancha narx ko'rapti boshliq bu? 60 ming so'raymiz. 60 deb turibsiz? Kam bu. Bitmagan narx qanaqa bo'ldi? 50 ming, 20 ming. 50 ga sotmadingiz. Xo'p, 60 dan pastda 50 tepasida endi. Variant ajdani barcha qanaqa gaplashamiz? Nalich? Nomer berib qo'yay akajon bitta. 91lik. 91lik? 457. 457? 0679. 0679. 9. Rahmat akajon, charchamang.
Nexia 1 ishqi bo'zlar. Marhamat, ko'raverasizlar, nomerini olib qo'ydik akamiz. Marhamat. Obunachilar, Nexia 3 ravon 15 ming. Xo'p, 2019-yil Nexia 3 probegi nechta? 2019 32 ming kilometr probeg, gaz benzin qanaqa? Metan. 80-90 qanaqasi? 90 mindir balki. 2019 32 ming yurgan metani bor, 3-chi pokoleniya metan turibdi ekan. Ravon so'raganlar qarshidan. Marhamat. Kraska qanday boshliq? Nechidir foiz va qara yo detal olish ham qayoqdadir. Qayoqda sepilgan o'sha joynadir? Ishi chalan taychasi. Xullas ko'rishadi, tekshirib bemalol. Qayerdagi mashinaga? Qarshini. Qarshini mashinasi. Tirikli dehqonchilik qanaqa sizda? Dokumentlar chiroyli bilan xulo qilasa bo'ldi. Qancha narxi? 120 ming deyapmi, savdosi. 120 bir o'tadigan joyi bor. Bermaganingizdan gapiring. Bermagan birinchi bozor bu. Hali so'rashmagan, demak. Gaplashaveramiz-da, xullas so'rashaversin ha. Variant avzaniya barcha qanaqa? Yo'q, naqdga. Naqdga nomer berib qo'ying. 90 733 7242. Rahmat, charchamang. Akalar, ravon so'raganlar uchun marhamat. Endi ko'rsatib, bemalol mashinani tekshirib ko'raverasiz. Nomerini olib qo'ydik ekamiz. Marhamat.